Erkakning urug' foizi juda past bo'lgani uchun eko maslahat berganmiz. Meni esimdan chiqmaydigan bitta holat bor. 2 yillar oldin juftlik kelgan. Erkakning urug' foizi juda past bo'lgani uchun eko maslahat berganmiz. Eko kuni erkak analiz topshirganda analizdan urug' topilmagan, lekin bu juftlik oldin bolali bo'lgan. Shunda biz jarrohlik yo'li bilan urug' olishga harakat qilib ko'rganmiz. Tesa qilganmiz va hayron qoldiradigan jihati bilasizmi nima? Tesa bilan ham urug' topilmagan. Keyin biz chuqurroq surishtirganimizda kuniga juda ko'p sigaret chekkanini bilganmiz. Bitta dona maslahat, ya'ni chekishni to'xtatish maslahati juda ham katta foyda bergan. Eng qiziq joyini aytaymi? Bir necha oydan so'ng juftlik tabiiy homiladorlik bilan kelgan. Tasavvur qilyapsizmi? Ular hayratlanishgan. Biz esa chekish sababli erkakning urug'i vaqtinchalik pasayib ketganligini bilganmiz. Biz ularni urug'larini yana tekshirib ko'rganmiz. Urug' butunlay normada, soni 100 million va 80% harakatchanligi bor edi. Mana shu misol bo'la oladi. Eslab qoling, agar siz chekayotgan bo'lsangiz, bu jiddiy urug' foizi bilan muammolarga olib kelishi mumkin. Va agar to'xtatgan taqdiringizda ham hech kim sizga kafolat bera olmaydi. Urug' foizi yana qayta joyiga tushadi deb. Har bir insonning organizmi individual. Sigaretni to'xtatgan taqdiringizda ham urug' foizi qayta tiklanmasligi mumkin. Shuning uchun chekishni bugun o'zida to'xtatgan ma'qul.